Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Guppi bormi? Guppi? Nima deyapsiz? Appi, guppi suppida bu nimasi yo'q bu yerda. Bu yerda lama paltolar, Italiyadan, Fransiyadan kelgan qizlar yarashtiradigan o'zlar bor. Guppi ochilmi adını? Guppi bormi sizda? Bo'ldi, bor guppi. Yang. Shiroki, saydamlar klient keldi. Italiyadan kelgan. Yaxshi ekan. Issiqqinami o'zi bu? Yo'q, buz deyim bu. O'zi qishda issiq bo'lishi uchun oladilar-ku, unaqa qizlar hapcha. Issiqqina iqtisodi yomon turadi sizda. Yaxshi, boshqasini ham beringlar qani. Yaxshi. Shiroki, almashtir uka. Bu Fransiyadan kelgan. Mana Fransiyadan keldi deb aytibsan. Mana qizi ko'k mendan kelgani. Ikkisini ham olib berardim. Yaxshi, ne degan nerv ishlatasiz apka? Nervingiz burningizni uchida turadi ekan. Ey. Burnim uchidagi boshqa narsa. Shiroki, apkang vaziyatni urab ber darrov. Mangina. Rahmat. Yana bizning xizmatlarimiz kerak bo'lib qolsa, Rosenter bozor 8-qator 399-do'kon apka. Bilaman. Trendam ekan do'konni ber. Dim nervini ekan aytgan. Ziyalik uka, zato paltoni sotib berdik-ku. Bu gellarni nerv ishlataversang jillab ketasan bu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum og'a. Kurtka bormi? Yana ko'rding axir uka. Bunga nerving ishlasang bo'lmaydi. Jang og'a, bir paltoni kurtka atib beramiz.